Qattiq chaydim. Ko'payib ketmayapti. Ko'ngillarimiz chiroyli. Voy. Eri so'ti ekanda-ya. Shoshmay tur. Hozir man nima deb boplab kommentariy yozaman. Ya. Yo'q, ey, nega o'zimnikidan yozaman? Levidan yozaman. Hozir shoshmay tur. Sani ering so'tak. Voy, sani ering pistonchi mana. Ana. Ana. Облегчение. Adasi, bugun bolalarga vafli pishirib berasizmi? Qarang, hozir adasi biznchi qizlarga tavsiya qilamiz. Ovqat qilib berayotgan bo'ling. Vafli qilib. Salom qizlar, qaranglar. Turmush o'rtog'im bizga bolalar bilan ovqat qilib beryaptilar. Salom qilib qo'ying. Aloha. Voy, iflos. Eri 1000 dollarlik uzuk olib beribdimi? Adasi, kirlarni dazmol qildingizmi? Hozir bolalarni ko'tini yuvib olay. Ya. Oh, shit.